Har doim sizlarga agar mahsulot haqida savolinglar bo'lsa, iltimos, Telegramdan yozinglar deb aytaman. Chunki man mahsulot haqida eng to'liq ma'lumotlarni faqat Telegramda bera olaman. Man Telegramda beradigan ma'lumotlarim kommentariyaga sig'maydi. Telefon qilganinglarda sizlarga javob bera olmay qolishimiz mumkin. Shuning uchun eng yaxshi variant bu Telegramdan yozish. Telegramdan ma'lumot olib zakaz qilganlar уже shunaqa chiroyli natijaligi bilan xursand qilishyapti. Ko'rib turganinglardek, telefondan foydalanmayotgan paytimda ham shunaqa ekranda отзыв lar turadi. Korsetimizni birinchi qo'lga olganinglarni o'zida boshqa korsetlardan farqi kattaligini tushunasizlar. Va ishonamanki, sizlar ham xuddi shu klientlarimga o'xshab shunaqa natijalar bilan xursand qilib отзыв lar yuborasizlar. Man sotadigan har bitta mahsulotga shunaqa kuniga 20 talab yangi отзыв lar keladi. Ozish uchun mo'ljallangan lishauga, kofega, losinaga, korsetga, hamma hammasiga отзыв lar bor. Videoni qayta-qayta ko'rib, bemalol отзыв larni o'qib chiqsangiz bo'ladi. Aytgancha, sotuvga qo'yilgan shugarinimizga ham har kuni o'nlab отзыв lar olamiz.